Qarang, jonim, menga qarang. Men San mandan iflos qo'llaringni tortgan. Sanga man hech qachon kerak bo'lmaganman, bilasanmi? Yo'q, Sanga unaqa demang, unaqa demang, Timur aka, unaqa. Qo'lingga ol mani грязь qo'llaringni. Jonim, Sanga mani pullarim kerak bo'lgan, eshitdingmi? Ket, yo'qol uydan. Jonim, unaqa qilmang, unaqa demang. San iflos badaningni menga tekkizmagin qo'lingni, eshitdingmi? Timur aka. Iflos badaningni. Ket dedim man senga. Jonim, iflos, mol. Hali men seni aniq o'ldirib ketaman. Ukam, Jani. Achchiq bo'lsa ham haqiqatni fosh qilganing uchun senga kattakon rahmat. Man adashmagan ekanman seni qiyomatli uka qilib. Aka, Seni yaxshi ko'raman, ukam. Man pulga muhtoj bo'lib pul olganim bilan insonlardan, lekin vijdonim bor. Молодец, ukam. Shuning uchun seni yaxshi ko'raman man.